Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va do'konimiz xaridorlari. Namangan Lora Jahon bozori A59-do'kondan gapiramiz. Ner Avto kanalimizga a'zo bo'lib, videomizni tomosha qilib, like, подписка bo'lmasa подписка qo'ying. Birin-ketin tovarlarimiz обзор ini boshlaymiz. Birinchi tashqaridan boshlaymiz, ko'rishingiz mumkin. Chekkadan birdan 10 gacha baho berib ketasizlar. Xo'p, Damas barlarimizdan kelgan, ko'rishingiz kolonka o'ynaydigan barlarimiz. Xo'p, bularimizni har xil ranglari bor. Bunimiz narxi 100 ming so'mdan. Narxi bilan aytib ketaman, videomizga like bo'lsa, поддержка qilasizlar degan umiddamiz. Xo'p, bu videomizni YouTube kanaliga joylaymiz. Yasama barlarimiz bor, 220 ming so'mdan. Xo'p, mana barlarimiz har xil ranglari bor. И bu yoqda plafonli barlarimiz ham kelgan. Qulfga bo'ladi, kolonkadan joylari ham tayyor ish qo'yilgan bo'ladi. Bu ikkita plafoni bo'ladi. Bunimiz narxi 250 ming so'm. И buni kattasini размер i bor. 3 ta plafonligi. Bu ham kolonka joylarini tayyor tashlab ketilgan. 350 ming so'm. Xo'p, kosmos потолок barlarimiz kelgan. Har xil yonadi, o'zida komplekti pultlari bo'ladi. 450 ming so'm. Xo'p, оранжевый va Tiffany barlarimiz. Katta 3 ta plafonli 400 ming so'mdan. Gerbli 3 ta plafonli mana ham yonadi, svetlari ham o'zi bilan komplekt, kolonkani o'ngini tashlab ketilgan. Sifati ham zo'r. Bunimiz narxi 450 ming so'mdan. Bemalol murojaat qiling. Xo'p, kalpalarimiz ham assortimenti juda keng. Bemalol ko'rib, заказ qilsangiz, bilan narxini aytib o'tirmaymiz. Turib tanlab olasiz. Xo'p, 100 mingdan 200 minggacha. Evokollarimiz Damasga 3 qatorli 350 ming narx qo'yganmiz. Ranglari har xil ranglardan qo'yilgan. Bemalol. Xo'p, sezon keldi мех larimiz. Натуральный dan искусственный. И bag'da натуральный si ham bor. Натуральный sini bitta ko'rsatib ketsak. Постоянный klientimiz aka. Taniylar. Натуральный o'sha terili bo'ladi, haqiqiy originali. 35 beraylik. Ikkita oldim 8 ming so'm kelishtirib beriladi bu aytilgan narxlardan. Siz ham, biz ham. 450 ming so'mdan boshlab 150 ming so'mgacha narxi. Xo'p, stakancha ballarimiz bor 100 ming so'm atigi. Damas Malibu barimiz yangicha varianti 250 ming so'm. Chang qalpoqlarimiz 330 ming so'mdan, barcha garantiyali 330 dan boshlanadi. Xo'p, yostiqchalarimiz o'qilar jufti atiga 50 ming so'm. Bemalol xarid qilishingiz mumkin. Xo'p, Damas Malibu barlarimiz. Nima deysizlar? Sizlar aytgan narxdan o'zim aytaman. Bundan kelib xarid qilishingiz mumkin. Faqat bir kun aksiyamiz. Xo'p, diska защитник larimiz kelgan. O'zini olsa sifati ham o'ta zo'r. Narxi 200 ming so'mdan. Xo'p, tovuq kalpalarimiz 13 размер originali 550 ming so'm. И bag'da sizlar istagan hamma aks sonli to'plar do'konimizdan birin-ketin videomizni tomosha qilsangiz tanishtirib o'tamiz. Torpeda чехол lar hamma mashinaga bor, кожа li, hebeli, rangli. Bemalol заказ qilaverasizlar. Bag'da emblemalarimiz ham shu 20 mingdan boshlab 100 minggacha har xil emblemalar bor. И tagida Damas stoplarimiz bor. Tuning stop, xrustal stop. Dirhametrlar. Xo'p, pechka tiqadigan сухой tumanlarimiz. Shisha litrlarni, cho'paliklari o'sha qaysilarimiz bor. Bu yoqda оперативный antennalarimizni olib kelib qo'yganmiz. Damas torpedalarimiz 750 mingdan 950 minggacha har xil assortimentida bor. Ranglilar 950, серый si 750 ming so'm. Xo'p, накидка чехол larimiz ортопедический 250 mingdan. Tarantdagi suyunlarimiz torpedani suv qo'yib qo'yiladi, quyoshda aylanib turadi, so'nishli 100 ming so'mdan. Taksi emblemalarimiz sarg'oqlar bor 50 ming so'mdan. Глушитель насадка larimiz ham turlardan kelib qo'yganmiz. Bemalol kelib xarid qilasizlar. 15 ming so'mdan boshlab 15 ming so'mdan boshlab 250 ming so'mgacha. Matiz mingga. Xo'sh. Nasoslarimiz kelgan. Ko'rishingiz mumkin. O'zini komplektida hamma narsasi bor. 11 perkurator зарядка si, pichoq, отвёртка, bularni yamaydi solib qo'yilgan komplekt. Katta nasos. Sifati ham zo'r, shlankalar ham uzun bo'ladi. Bemalol xarid qilaverasizlar. Katta kichik размер lari, kichkina размер lari ham bor buni. Xo'p, Damas cho'kalarimiz uchun o'ng motorchilarimizni olib qo'yganmiz. Xo'p, 06. Faralarimizdan bor. Дальний ближний qo'yib qo'ysan, o'ta zo'r. Ham подфарник, ham дальний ближний yonadi. Sifatlari zo'r chiqqan. Alfa тонировка larimiz, salfetka qo'yadiganlar, женский salfetka qo'yadiganlarimiz ham bor. Buyoqda antennalarimiz, yostiqchalar, assortiment o'ta bomba. Xo'p, чехол larimiz Damas, Nexia, Lacetti, Tico, Matiz, Nexia 3, Nexia 2, Nexia 1, 06, 07 va universal, hamma shunday чехол larimizdan bor. Assortimentlari o'ta ko'p. Bu Damasga ko'rishingiz mumkin. Ranglari ham o'ta, tanlab bemalol заказ qilaverasizlar. Xo'p, Merc rullarimiz qo'yamiz. 700 ming so'mdan. Universal чехол lar. Bitta ko'rsatib o'tamiz. Apelsin rangi, qora полный кожа li, ko'pchilik qidirib yurardi, sotuvga kelgan. Yashildan, apelsin rang, red line, qizil ayollar uchun. Hop, apelsin rangimizdan качество si o'ta zo'r, sarg'amchilik, и qora red line. Hozir yana hokazo. Hop, Kia Sonet, Tracker подножка larimiz. Hop, Damas подножка larimiz ham har xillar kelib qo'yilgan. Assortimenti bor. Damas Defini torpedalarimiz ham sotuvga kelgan. Hop, bog'da video registrator, Android monitorlar, Damas salonga aka detallarimiz ham bor. Mana. Rulliki va bog'da komplekt salonniki ham bor. Hop, bunimizni narxi 450 ming so'm, bunimizni narxi 120 ming so'm. Mos kelishtirib beramiz. Hop, monitorlarimiz 850 mingdan 1 million 300 minggacha, quloqlilarimiz har xil versiyasi bor. Hozirgi kunda trendda bo'lgan ko'zlarimizdan har xil размер lar bor. 250 mingdan boshlab turib 1 million 200 minggacha, katta kichik размер larga qarab bemalol xarid qilaverasizlar. Deflektorlarimiz Mers 40 ming so'mdan bo'libdi. Sirenalarimiz 550 ming so'mdan, 600 vatli. Hop. Cobalt cho'kalarimiz uchun круиз контроль, rul pultlarimizni kelib qo'yganmiz. Buni ham har xil ranglar bor. Серый, qora, black pianosi, bu motiv holati. Uch xil pastda серый si bor, black pianosi bor, motiv holati bor. Bu bularimiz 200 ming so'mdan. Xo'sh, Tumanka ledlarimizni ham assortimenti o'ta zo'rlardan kelib qo'yganmiz. Bemalol kelsani ko'rsatib, обзор ni qilib beramiz. Hozirgi kunda eng trendda bo'lgan 5 ta lupali ledimiz 500 ming so'm jupi, umuman effekti o'ta zo'r, yoritishlari ham chiroyli yoritadi, oq sariq yonadi. Bu bag'da pura свет larimiz bor. Orqa bagajga подфарник, поворот, задний yonadi. Bunimizni размер i 1 metrdan boshlab 240 gacha размер lari bor. Bu обычный lampochkalar, bag'da led lampalarimizni ham hamma turdan kelib qo'yganmiz. Дальний ближний H4 lampochkalar uchun bunimiz 4300 talik, 6000 taliklar bor. 4300 taligi sariq yonadi, родной и полоса bo'lib yoritadi. Tuman yomg'irlagan effekti yaxshi bo'ladi. Hop, Nexia Gentralar uchun o'zi oq lediga pretenziya qilingan. O'sha pretenziya qilmagan ledimiz 4300 talikdan kelib qo'yganmiz. Bunimiz sariq yonadi. Hop, H11 880 размер ida bor. Yoki xarid qilishingiz mumkin. Bunimiz narxi 220 ming so'm. Bunimiz 200 ming so'mdan kelishtirib beramiz. Hop, облицовка larimiz Cobalt Ravon, hop, Nexia 3, Spark, Cobalt, Chevrolet облицовка, hop, Onix, Tracker облицовка larimiz bor. Lexus bo'lsin, RS bo'lsin. Kimga shunaqangi aksessuar tovarlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga obuna bo'lib, kuzatishda davom etinglar. Video tagida Telegram kanalimizni qoldiramiz. Serkasini o'shanga kirib, bemalol ma'lumot olishingiz mumkin. Instagram Neravto kuzatishda davom etinglar. Hammangizga rahmat.